Bu yerde manimcha nafaqat musavvirlik ko'rgazmasi, O'zbekistonning xalq amaliy san'atini namoyandalari hammasi o'zlarining asarlarini ko'rsatishyapti. Undan tashqari mana ko'rib turibsiz. Bizning qo'g'irchoq o'yinlari umuman san'atda qancha turlari bo'lsa, hamma turlari mana shu bayramda o'z aksini topib turibdi. Butun dunyodan mana kelgan mehmonlarni ko'rib, shunday bir go'zal yurtga shunday bayramlar mana shunaqangi yaxshi kunda yarashishiga yana bir marta ishonch bilan shunga o'zim qoyil qolib amin bo'lib turibman. Iloyim mana shunaqa yurtimizda mana shunaqangi bayramlar yaxshi odamlar ko'p bo'lsin.